Ulug' shoirlar va e'tiqodi yo'lida hech narsadan qaytmaydigan, sabotli, tanti insonlarning beshigi bo'lib ulg'aytirgan muqaddas afg'on tuprog'ining bugungi kunda qonli yo'lga aylanishi albatta bejiz emas. Ul diyor endilikda oddiygina afg'on yurti emas, bizning hujayra-hujayralarimizga tarqagan og'riqli jarohatlar, nolalar go'shasi hamdir. Bu kitob o'sha og'riqlarning milliondan biri ulushi sifatida muallifning yuragidan otilib chiqib yurak qoni bilan yozilgandir. Albatta bu kitob faqat urush yoxud tinchlik haqida emas. Unda mavzular qamrovi, odamlar qismati, ularning taqdiri, o'ylari, qarashlari va ayni paytda bo'layotgan jarayonga munosabati kitobxon e'tiboridan chetda qolmaydi. Qolaversa mutolaa jarayonida qalbingizga yaqin bo'lib qolgan yoxud jamiyatda qanday mavqega ega bo'lishdan qat'iy nazar, urushni o'zining taqdiri bilan bog'lagan va bo'layotgan voqealarga faol munosabat bildirayotgan qahramonlar qismati sizga favqulodda hodisa emas, balki o'z erki, o'z nomusi uchun kurashayotgan timsol sifatida gavdalanadi. Abdurashid Nurmurodov, Qonli yo'lgaklar asari.